Bugungi kunda deyarli har birimiz bank plastik kartalardan foydalanamiz. To'lovlar va o'tkazmalarni amalga oshirish biz uchun ancha qulay. Ammo biroz ehtiyotsizligimiz sabab firibgarlarning tuzog'iga ilinib qolishimiz hech gap emas. Masalan, internetdan o'zingizga ma'qul uy qidiryapsiz. Nisbatan arzon uyni ham topdingiz. Aloqaga chiqsangiz, uy yoqqan bo'lsa, badal pulini o'tkazib berishingizni talab qilishi mumkin. Shunday hollarda firibgarlarning tuzog'iga tushmaslik uchun avval uyni borib ko'ring. Uy egasi bilan shaxsan gaplashing, ijara shartnomasini tuzing va to'lov qiling. Ammo ayrim fuqarolarimiz firibgarlarning aldovlariga ishonib, badal pulini uyni ko'rmasdan turib, bank plastik kartasi orqali o'tkazib borishadi. Keyin yozishmalar o'chiriladi. Olib borilgan tezkor texnik tadbirlardan so'ng aslida unday uy yo'q bo'lib chiqadi. Online do'konlar va e'lon saytlardan foydalanishda kishiga moliyaviy savodxonlik asqotadi. Masalan, nimadir sotmoqchi bo'lib internetda e'lon berdingiz. Sizga ijtimoiy tarmoqlar orqali shu mahsulotingizni sotib olish niyatida ekanligini bildirib, mijoz xabar yozadi. Xabarlarda turli bahonalarni keltirib, to'lovni plastik kartangizga tushirib berishini aytadi. Bir qarashda ishlaringiz 5. Shunda mijoz sizga havola yuboradi. Hamma tomosha ana shundan keyin boshlanadi. Plastik karta raqamlaringiz va ma'lumotlaringizni havoladagi manzilga kiritasiz va qarabsizki hisobingizdagi pullarni tiyinigacha yechib oladi. Aldovlarga uchmaslik uchun bir nechta nazorat savollarini bering. Ya'ni, siz bilan telefon orqali suhbatlashaylik yoki mahsulot uchun to'lovni naqd ko'rinishida olmoqchiman deng. Shunda firibgar o'zidan siz bilan muloqot qilishni to'xtatadi. Hurmatli yurtdoshlar, unutmang, tekin pishloq faqat qopqonda bo'ladi.